Do'stlar, Samarqand mashina bozoridan narxlarni tushishni boshlayapti. Assalomu alaykum do'stlar. 15-oktyabr sanasidan Samarqand mashina bozoridan Nexia 1, Nexia 2 narxlari bo'ladi do'stlar. Videoni boshidan oxirgacha ko'rishni tavsiya qilaman. Sababi do'stlar, eng arzon mashinalar, yaxshi metanisi, avtokreditga chiqadiganlari hammasini topib, narxlarini tushirib chatga narxlarni qilib qo'yganman do'stlar. Albatta boshdan oxirgacha ko'ringlar. Mehnatimizni yaxshi qabul qilgan holatda bitta like bo'lsiz, ishdan chiqmasin do'stlar. Kommentariyada fikringizni albatta yozib qoldiringlar. Videoni boshladik. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana qanday mega gener, undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoviy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 32, 3-vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. 2009-yil mashina, bir 30% kraskalari bor. Narxi ham juda yengil turibdi, hozir narxini ham aytamiz. Xo'p, konditsionerlari ishlaydi, motorchasini olib tashlagan ekanlar, pechka ham ishlaydi. Xo'p, motor qadovlari yaxshi, motor moy yemaydi. Yo, yemaydi. Qadovi yaxshimi? Qadovi chotki, bolondan yangi. Bir tane bor, 4'te yangi balon koyulgan ekan. Qachon qo'ydingiz buni? Luks. Shkopolik. Oppo, mana kapakchalar. Arqalari, zapaska balon. Udar bormi o'sha aka? Udar yo'q, aka, siyoh. Yangi butun. Bir tane nechtalik turibdi? 80 talik. 80 talik bir tane. Xo'p, xarajati yo'q, xudo xolasin. Xarajati oladi buni. Xo'p, mashina nima so'rayapti? Bitta labovoy singan do'stlar. Mashina almashtirasizlar, bu hech nima emas. Kapeka. Xo'p, xarajati yo'q. 5000 deyapmiz, pulchalari bor. Qancha qilib beramiz aka? Mashina qancha yurib qo'ydi? Mashinaga 280 ming yurgan. Xo'p, qancha qilib beramiz akadan? Turi 4700, 4000 tozacha aka. Ya, 4000 toza to'g'ri kelmaydi. Turi yarim bo'lsa ko'ramiz. Zo'r bo'lasiz, lekin 4000 ga bersangiz aka. Sizga turi yarimga beraman. Turi yarimga berasiz. Ha, 4300. Ha, keling, ha, mana 4400 bo'lsin, o'rtasi gaplashamiz endi. Do'stlar, 4400 dollar do'stlar, telefon qilasizlar, akamiz ana chiroyli narxlarda qilib beradilar. Kraskalari qay bor, kelib ko'rib, samo glavni butun bo'lsa bo'ladi-da. Xo'p, telefon nomeringiz? 93lik. 235. 2483. 2483 qay mashinasi bu? Kattaqo'rg'on. Kattaqo'rg'on mashinasi ekan. Variant viklaga? Yo'q, variant vik emas. Faqat naqdiga beramiz. Faqat naqdiga sotiladi. Do'stlar, 2007-yil metallika rangda mashina juda kam yurgan, bir kurkdan ozgina yoshgan, lekin holati yangidek. Hop, konditsionerlar ishlaydi, ha? Pechkachi. Pechka ishlaydi. Motor qanday? Yo'q, yemaydi. Qadovlari yaxshimi? Metan choklari idealni holatda turibdi. Xo'p. Balon holati. Azizlar, agarda siz Rossiyadan turib O'zbekistondagi yaqinlaringizni Uzcard yoki Humo kartasi yoki telefonlari, internet provayderlari, kommunalni uslugi, gaz suv svetlariga Rossiyadan turib O'zbekistonga to'g'ridan-to'g'ri davlat kursida eng asosiysi bepoyiz to'lov qilmoqchimisiz? Unda sizlarga TestPay programmasini tavsiya etaman. TestPay orqali yaqinlaringizni xursand qiling. Ishonmayapsizmi? O'zingiz sinab ko'ring, hali menga rahmat aytasiz. Salomat bo'ling. Lari. Luks. Bu shuncha holat chasa do'stlar. 208 ming. Holat chasa zo'r. Mazaqli biroslar. Hozir arqalarni ko'rsatamiz. Bu
chat kutiribdi lekin. Chiroyli moyka qilinganda. Xo'p, bitam-bitam. Taglari zanglagan bo'lishi kerak, chunki bosilgan. Keleceğim ben dostlar. Bu kraska joyini ko'rsatay sizlarga. Kraskasi mana shu yerda bor ekan. Bo'ladi. Yaxshi. Xo'p. Buni qancha narxlayapmiz? 6700 deya. Qancha tushib beramiz aka oxiri? 6000 ochsa kelishamiz. 6000 ochsa kelishamiz. 6000 dan pastiga kelishaylik. 6700 deya. Yil necha? 2007. 6'dan pastiga bo'lmaydimi? Aka? Yo'q, 6'dan. 6'dan olsa. Lekin hozir narxlar tushganda, bo'ladigan vaqtda. Shuncha tozada. Kraskasi bor ekan. Ikki kurib yurgan ekan. Pitnocha bor. Beralik pastiga 5 yarimlar. Bo'lmaydi. 6'ga chiqildi. 6'ga chiqildimi? Boraverish, beraverish kerak-da, brat. Tirikchilik emanimchi sizniki. Yo'q, o'zimdan. O'zingizda. Ha bering da u dehqonchilik bo'lsa odamlar maza qilsin. Ha o'zi mazaga mindan maza qiladi. Ha, ha kelishtirib beramizmi odamni chiqsa? Do'stlar telefon qilinglar, hay. Oltilar so'rabdilar. Mana kelishib olaverasizlar mana metallik rang. Xo'p, telefon nomingizni ayting. 93-lik. 185. 686. 686 variantli kuplaga. Kelishishga bog'liq. Kelishishga bog'liq. Narxiga kelinchi qilsa berib yuboring, narxlar tushyapti. Beramiz. Kelishtirib beraman. Do'stlar, mana marhamat, tozasidan ko'rsatamiz. Narxi ham lekin toza bo'lib yotibdi. Do'stlar, 2015 ga 2016 halol 30 ming yurgan ekan. Probek, kraska, любой joyga 1000% javob deyilapti. Xo'p, birma-bir obzorni boshlaymiz, ko'rsatamiz do'stlar. 1.6 motor ochilmaganmi? Ochilmagan do'stlar. İdealni holatlari. Gaz qo'yilmaganmi yo qo'yilganmi? Gaz qo'yilmagan ekan do'stlar. Balonlari yangi balonlar qo'yilgan. Salonlarni ko'rsatamiz do'stlar, lekin bunaqalar ekan. Lekin prostushka ekan. Xo'p, 30 ming uzuni probegida magnetofon, uzuni zavodskoy kolonkalari. Bitta probegchasini ko'rsataman. Nima zaqlasizlar do'stlar? 31543 ko'rsatyapti do'stlar. Holati lekin mashin ideal. Olasizlar. Munasizlar. Chikida do'stlar. Xo'p, orqalari mana shunaqa qilib qo'yishganki, havasiz ketadi-da do'stlar. Lekin minilgan o'sha. Zapaskalar ham yangi. Olatchasi. Zapaskalari tushmagan ham joyi. Zapaskalari tushmagan. Och ko'ravering. Zo'r gap yo'q. Zo'r chatki 8700. Xo'p. Biz xarajat jalli mashin, to'g'risi. Xo'p, 8700 qancha qilib beramiz? Texpapiz, texpasport 15, 16 da ucuz çıkken salonda. Şunayı bulabdı ha? Uyti veremem bura onu. Nakbis. Kanca? 8. Yo, 8 bu miydi? Kanca? Bu şahada ne düşünün? 8700. Kanca ra atrofda cötlapız? Aytin kanı? Yarım, sel pasrok bulur. 8 yarım yani pasrokla gelin. Kilisse buladın inşallah. Kulaklası. Kilisleri bir adla. Telefon kuleyi verasla. Hop, telefon numarız 99. 99'lik. 620. 620. 47.05. 47.05. Variantli kup, kredit. Farkı yok. Farkı yok. Bola da, dostlar, telefon kılıyı verasla, kredit kem, samim glavne bola da. Uzunlu numarımda çıkıyla, kredit kem çıkarıp beremem dostlar. İdeal motion, soraganlar uçun. Bita like vasıyla dostlar, bozordan saralap saralap. Ol yapız dostlar. Do'stlar, mana bismillahirrohmanirrohim deb Metallica Nexa 2lardan ko'rsatamiz. 2009-yil Sons Trambler do'stlar, juda ko'p odamlar qiziqgan motorlardan biri. Xo'p, do'stlar, motor qilingan, xadavoy qilingan tayyor mashina ekan.
mana metan gazlar o'rnatilgan konditsioner bor. Ishlaydimi konditsioner? Ama ishlaydi. Konditsioner ishlar ekan. 4 ta balon yangi qo'yilgan. Do'stlar, pitnometrlari ham bor ekan, mayda-chuyda, lekin udari yo'q do'stlar, mana shu tomonlarda bir 2-3 ta pitno. Shunaqa joylarda mayda-mayda pitno bor. Tak mashin butun. Xo'p. 190 ming yurgan mashina. Salohuncha holatda. Chuqol taqilmagan. Amaki bitta ochamizda. Ha. Bitta ochaylik. Do'stlar, kimning mashinasida gaz muammosi chiqqan bo'lsa, bitta chatki ustani tavsiya qilaman. Telefon qilinglar, ayboshlarni aybini topib, tuzatib, vaqti buzilmaydigan kerak bo'lsa qiladi. Ustanovka, любой metan, propan hammasini qilib beradi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilinglar. Bitta ishongan ustam bor. Ushani ham sizlarga tavsiya qilaman do'stlar. Sizlar juda qadrdonimsizlar do'stlar. Telefon qilinglar albatta. Chiroyli narxlarda qilib beradi. Da. Endi egasi nima qiladi? Do'stlar. Ha? Bitta bag'liza. Xo'p, metan nechtalik ekan? Metan 90 tali. Temirmi bu? Temir. Zapaska balon orqa holatlari yaxshi turibdi. Moyka qildingizmi? Ha? Moyka chaqildingizmi? Ha, moyka chaqildim. Xo'p, yaxshi. Bes qarasan, ha, absolyut tomosha. Do'stlar, bu tomonlar yaxshi. Xo'p, qanchaga beramiz, amaki? Buni. Qancha? Bo'lishimi? Ha, bo'lish, oxir birdaniga. 6 dan bir narsa tushunib beraman. 6 bir narsa, ancha narsa ko'rsatib tushish kerak, amaki. Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, bo'lmaydi. 6 dan bir narsa tushirib beramiz. Bir narsa qancha? 500 mi, 300 mi? Yo'q, uncha 500 emas, biz 100 tushirib bera olamiz. Undan kamiga bermaysiz. Naqdiga shuni pachka sanab ketdi. Yo'q. Bu mashin konkretmi? Konkretmi? Do'stlar, shu 5900 lar cho'tlabsiz, ha? Lekin appetitam zo'r ekan, aka sizda. Mashinam zo'rda, mashinam zo'rda. Ya, mashina qay zo'r deb baland aytish kerak emas. Kelishamizmi? Qay joyda odam? Qay puli bo'lsin qani, kelsin gaplashamiz. Do'stlar, telefon qilinglar. Hali bozordan qaytsa, endi tushib beradilar chiroyli qilib. Albatta 5900 ga cho'tlabdilar. Biz xarajatni absolyutdan moshin. Yo'lda haydaydi. Faqat oladi bunani. Gap yo'q. Telefon nomeringiz? 99 99 lik 311 311 22 22 73 73 variant Viko barterlarga beramizmi? Yo'q, onaqalar. Faqat barter bo'lish mumkin. Barter qanaqa moshinga? Endi любой mana, любой masalan Nexia, Pixia bo'lsa, ustiga pul bersak kelishimiz. Kelishimiz mumkin, bemalol. Mana telefon qilaverasizlarmi? Qayer moshina dedingiz? Sayohat Po'lat Darxon. Sayohat Po'lat Darxon moshinasiz. Do'stlar, mana idealni so'raganlar bor bo'lsa, bitta layk bosinglar, hozir bitta udar yangi kam yurganini ko'rsatamiz do'stlar. 2016 yil mashina, mana holati zo'r, yangi 35 ming yurgan ekan. Bu luks konditsioneri do'stlar. 4-chi pokoleniya, eng qimmat propan gazlar o'rnatilgan. Choklarni ham aytmayman do'stlar, idealni mashin. Balonlar ham yangi turibdi. Mashin 16 yildan kam do'stlar. Lyuks. Qaranglar. Hmm. 36 ming ko'ryapsizlarmi do'stlar? Nexia 2 lardan. Bu ham hali bunaqalar ham yo'q bo'lib ketadi yaqinda. Abir Samarqand. Ha? Abir Samarqand. Do'stlar, mana idealnisi. Like bosinglar do'stlar. Xo'p, zapaskalari mana tushmagan. Holati. Zo'r so'raganlar bor, uchun ko'rsatamiz unaqa mashinalarni. Olasizlar minasizlar. Pravelga javobmi? Javob. Kraskalariga javob. Kraskasiga ham javob. Narxi 8700. Qancha beramiz? Tozda 8 ekanda ko'ngilingiz bo'lsin. 8 yarim oxiri. 8 yarim oxirimi? Mana kelishamiz naqdiga. Ozgina tushishi mumkin. Ozgina. Ozgina. Kredit ham qilib beramiz. Kreditdan bo'ladi.
Dostlar, kreditim buladı. 16. Telefon kılıyla uzunluğun numarım geldi dostlar. Çöreli. Kalıp kredit kalıp bir aramız. 8 yaram yani kilişemiz o yine otu bir adıgın cöyü bu. Hop. Telefon numarız? 98. 98'lik. 180. 180. 44. 44. 47. 47. Kayır maaşınası? Şahar şahar. Samarkand şahar. Milyon. Milyon maaşınası iken. Telefon kılıyı burasıyla. Çöreli naklada otu bir adıgın. Dostlar 2015 mana ko'raverasizlar, mashin faqat oldi krilo kapotida kraskasi bor ekan, gibrid motor, metan gazlar o'rnatilgan, konditsioner ishlayaptimi yo'qmi? Konditsioner remontchasi yo'q ekan. Oho, remont uzilib ketdi. Havolar sovib ketdi. Shunaqa. Baribir yozni o'ylash kerak-da. Qancha yurib qo'ydi? Tabiqmi? Kırıktan ziyade. Kırıktan ziyade. Bana. Hop. Kırıktan ziyade yürgen. Arkalarda hem kraskesi var mı? Arkalarda yok. Yok. Ne iş bulacağım falan bunu? Boşun kullanacağız. Hop. Bu tarafla ne? Ne biçim var? Kullanacağız ha. Kırıyor arasıyla. Bez karajat mı? Bez karajat, çoğu. Bez karajat mı şunu iken? Hop, yedi de yapız kançı gibi namaz? Ama ki? Şu 6800'ler bulsa, 6800. Nağa karayımızın, nesil. Oltular bu muydu mu? Ama cöy oltu buru götü diyor. Haa, o oltular da biraz zaman oldu. He? Yine çok eskisini bir yaptı da. Ya bir adı, ama ki? Kaçı okur, ama ki kayıt adı genel kızın? 6700 yazdım. 6700, 6500 yazdı ki gelişemiz. Gelişemiz yine. Nağa karaymış bana, nasıl buluyorduk? Nasıl bu? Ya şimdi nağ diye gaplaşaylık, nasıyası götürüp olasınız siz. 6 yarım kılamız. Yok onu gaplaşıp olasınız. 6700 yazın. 6500 yazaman kelişez. Bulan, çat ki. 6500 dolar dostlar. Ya yani telefon kılasla, kelişezle. Varyan bir kuplaga? Varyan bir nağ olsa. Fakat nağ diye. Nağ diye şu dostlar. Varyan diye, yok onu gaplaşız. Nöbet iki günde salonunda. Şuna kadar. Telefon numarız? 99'lık. 99'lık. 733. 733. 89, 82. 89, 82. Kayır maşınası? Şitkonlu maşınası. Şitkonlu maşınası iken benim oğlu telefon kalıp yaplaşıyoruz. Ama ben sağ ol. Dostlar, bana Nexia 2'lerini, kımatlarını kurup çıktık dostlar. Yana bir de kımatı var. Cüde kamyorgen. Dostlar, tek pasportta neçi kurs yaptı? 15. 2015 yıl iken dostlar 300 numaralarını korupsalarını çoraylı numaralarda tırıptı. Navratçaları borup dostlar skronlu çatki navratçalar kılınken lüks kansaner brolti diyenli moşun açılmagan ha motor. Motor açılmagan dostlar. Balon holatları hem yenge turptı. Çarpo balonla koyulgen. Kurgavoy tanirovka ruhsatı bor mu? Ruxsati bor ekan, eshik qismlari kojalar bilan kombinatsiya qilingan, kardinal chiqollarida original deyaptilar. Yurganini bitta ko'rsatay do'stlar. 32 ming. Chiqol polikchalar. Juda idealli mashin. Magnitofon. Olaçası zor. Hop. Maşına zapaske balon. Arkaları. Havatı zor. Cüde ideal. Kraskası toza. Magnetofon kolonkaçaları bor. Usiletilen bor mu ya mı? Usiletilen bor mu? Doğru. Usiletilen ham koyulgan. Hop. Narxi 10500 deyapmiz ha. Qancha qilib beramiz oxiri? Kelis beramiz. Ha, aytasizki, cho'tlatganingizni. Hozir. Wi-Fi sat. Hop, 9 laga. Bo'lmaydi. Yo, 9 laga. Biron nima aytib beramiz? Undan pastiga kelsamizmi? Yo'qmi?
Fakat tepasını. Dostlar bana fakat tepasını soruyordular. Ondan tepasını telefon kuleyverasını bir oldu. Albatta fikirlerinizden yazıp kaldırıyorlar maşına hakkında. Telefon numarası? 97'lik. 97'lik. 365. 365. 55, 59. 55, 59. Kayır maşınası? Samarkan Şahar. Samarkan Şahar maşınası. Dostlar merhamet. 2009 yıl. Bana şu kızıl. Son tok kızıldayken dostlar. Top motor hadavayları zor. Bir tane gazla uğratılıyken. Fakat ana şu tamonda kraskası var ya, oldu tası. Ma bu tamonlardan var mı yok mu? Ötüp gitmeyiz. Oldu da mı? Oldu da kim polis etken de? Eski utma gerek yok. Hoganjolları tozlu değil yaptı. Hop. Salonlarını kuramız. Prastoşka. Hop. Çıxol. Bölükçe oynatılıyor. İntafon. Salon oladıları yakışa. Hop, metan joyda. Zapaska arkaları kraska bo'lmagan. O'zimdek turibdi, o'zimnikidek. Do'stlar, balachasi bu tomonlari yaxshi sal-pal o'zgina qirilgan joylari bor, mayda-chuda, atak yomon emas. Hop. Balonlar yangimi deyman? To'rtta yangi balon qo'yilgan. Xarajati bormi? Oladı mı lan? Hop, 6200 kaçıya veriyoruz? Okura buladı gene. Şimdi Fox'la yaklaşalım zaten. Kayıtayım bize okura gelsin. Şu okura oltulaga giremem. Oltulaga, pastiga kilişi veriyoruz ha? Yaklaşalım zaten. Dostlar telefon kuleyi veriyoruz da oltudan pastiga gelin kilişiladı. Hop, variyam dikup, barter buladı. Variyam dikup, barter luboyu buladı. Telefon kuleyi veriyoruz da telefon numarası? 91'lik. 547 04. Qayer maşınası? Samarkand Şahar Gagarin maşınası ekan, telefon qilaverasizlar. Dostlar 2010 yıl metalika rangda kraskalari bor ekan, 40-50% mi shuncha kraskalari bor ekan. Xo'p, motorlari moy yemaydi. Propan gazlar o'rnatilgan ekan. Metan metan propani bor, sparka joylari bor. Qanchada yashirsizlar? Xo'p. Udari yo'q ekan. Balonlari yangi, do'stlar. Salon lyuks. Pultlari bor. Magnitofon, chiqib bo'lik. Barcha hammasi bor. Mana shunaqa bitta bilan ochilsa zo'r. Propan. Zapaska joyda. Narxlari holatdan ishlik. Bu tomonlari yaxshi. Mana bu yerda ozgina shilingan joyi bor. Yomon emas. Xo'p, brat. Qancha deyapmiz? 5500. 5.5 deyapmiz. Qancha beramiz oxiri? 5000 mo'ljal. 5000 mo'ljal. Ha, 4800 berilmayapti. 4800. 4.5 demoqchi edim o'zi. 4800 deyapti. Bu taraf. Beramizmi? Ha? Qaytsa. Yo'q, yo'q, yo'q. Bozordan qaytsa. Ularga bo'lmaydi. 5000 bo'lsa beramiz-da. Ha, 200 ketmonchasi bor. Do'stlar, mana 4900 lar. Agar qaytsa, ha? 800 ham bo'ladi bizlar kanal uchun. Bizlar kanal uchun endi 4800 dolar mana kelishdik, telefon qilaverasizlar. Akam chiroyli narxlarda yana qilib beradilar. 4800 dollarga kelishdik do'stlar. Xo'p, variant Vicko barter. Yo'q, barter bor, Devoga. Devoga barter bor. Variant yo'q. Variantlar yo'q, ha? Yetmagani bor bir oy narsa. Telefon numarangiz? 93. 93lik. 230. 230. 7288. 7288. Qayer mashinasi? Hayariq mashinasi. Hayariq mashinasi ekan, telefon qilaverasizlar. Samarqand mashina bozor narxlar bilan tanishtirishni davom ettiramiz do'stlar. Nexa 2 lar 2015 8000 deyilyapti do'stlar. Mana hali ham 8000 ga bor. Xo'p, konditsionerlari bor. Ishlayapti menimcha. Pechka mechka ishlayapti. Mana ishlay. Motor hadavoychalari chotka. Çoklar hem zor,
bir tane bor. Hop, balon holatlari ham ular. Yangi ha, menimcha ko'p yurmagan ancha. Lux 2.5 kurib yurgan ekan, magnetofon, chuqol polik. Polikcha qanaqasi? Butonlari ham yopiq. Biz ko'rsatamiz. Salonchalarni ko'ringlar do'stlar. Salonchalari idealni bo'lib turibdi o'zi ham. Chatki 2015. Xo'p, bu yerda metal, zapaska balon, domkrat, mana qasi bu. Holati. Mana shunaqa joy bor. Xo'p, narxi 8000 dollar. Xo'p, bu ham 8000, ha? Ikkovi bir qil, 2015. Prosta motori. 1.6 motor. Unisi gibrid. Xo'p. Bu qancha berib qo'ydi? Bu 140 minglar atrofida bo'ldi. 140 minglar, ha? Balonlari lekin ketgan buni. Bitta shu balon shundaydi, qolganlari sanda yaxshiroq. Sal yaxshiroq, ha? Xo'p, buni qanchaga beramiz? Oxiri bo'ladigan. 7 minglar bo'lmaydimi? 2.5 berib qo'ying. Tirikchilikda bu ham. Tirikchilik, ha? 7.5 olganmiz endi. Oxirida. Aha. 6'ga olmayısın aka. Kelestirib berasiz, egasiga xudo xolasa. Do'stlar, telefon qilaverasizlar, mana shu akamiz bilan gaplashasizlar. Mashin holati zo'r. Xo'p, narxini kelishtirib ham beradilar. 7800 deydilar. Telefon nomeringiz? 93. 91. 991. 991. 1118. 1118. Qayer mashinasi? Payariq, Chorash. Payariq, Chorash ekan. Telefon qilaverasizlar. 99-yil holati yaxshi turibdi. Hozir ko'rdik. Polni kraska sepilgan. O'sha suyagi butun deyaptilar. Xo'p, motor qadoy. Motor qadoy nima deyapti? Motor qadoylari o'rtacha, motor korobkalariga javob. Motor korobkalariga javob. Javob. Radio ustida sepilgan do'stlar. Oldilari butun. Qattiq udari bormi arqalarda, yon bosh oldi? Yo'q, yo'q. Chotgan. Do'stlar, hozir bir salonlarni ko'rsatamiz. Balonlari. Xo'p, eshik yopilishlariga e'tibor beringlar do'stlar, mana qaranglar. Ko'rasizlarmi? Chotki yopilishlari. Xo'p, prostoy 329 ming yurgan chuqol polik tonlari yaxshi. Boshqa holati yaxshi do'stlar. Yopilishiga qaranglar, ana shunday desa yopilsa. Bunisi nitu. Sal qattiq, yomon emas. Xo'p. Metan arqalari sal zanglagan, chirigan, lekin butun turibdi. Xo'p, metan bor. Boshlari. Buna bir çatki. Hop, çatki maşın yapıyor. Hop, aga harajatı var mı şunun? Harajatı yok mu? Harajatı yok ha. Hop, kaç kaç biramız aga? 4600 yapsın mı? Aha, bir iki sabit biramız. Kaç? Toz uza bula değil mi? 4. Yok yok. Nakti ki sana gitsin aga? Bundan balantını hem gördün. Balantını hem gördün? Kaç gördün? Aytishdi aka. 4100 ga berdi. 4100 ga bermadiz. Qaytsa beramizmi? Yo'q. Oxiri taqalgan qancha beramiz aka? Sal kelishtirib, biz aka. Qo'shsa beramiz. 4100 dan qo'shsa beramiz. Aka 4100 ham yomon emas, 99. Mashinaga qarabdi, bor. Boshqa mashinalarimiz ham bor. 3500 ga ham bor. 3500 ga bor. 42 ga beramizmi? 4300 dollar bo'lsa. Do'stlar, marhamat, 4300 dollar deyaptilar. Telefon qilinglar, akamiz yana chiroyli narxlardan qilib beradilar. Xo'p, variant bekuplarim kelsa bo'ladimi, akajon? Ha, germetik yetmay qolganini hafta o'tgan bir hafta. Bir oygacha kutamiz. Bir oygacha kutamiz, ha, xudo xolasa. Yaxshi. Telefon nomeringiz? 93. 93lik? 722. 722. 20.00 ga qaramaga telefon qilasiz. Mashina qayerda ekan? Chilak mashinasi ekan. Bundan tashqari boshqa mashinangiz ham bor, ha, mana uchun. Bor. Telefon qilaverasizlar do'stlar. Albatta, chiroyli narxlarda qilib beradilar.